Nima bo'lyapti? Men ajal o'yinlarda qatnashishingizni ma'lum qilish uchun keldim. Nima, menmi? Yo'q, anavi. To'xta, axir shunchaki bola-ku, uni olib keta olmaysizlar. Qoidalar o'zgardi. Qayiqqa o'tir. To'xtanglar, bunday qila olmaysiz. Omad unga yor bo'lsin. Xo'sh, yigitlar, kelinglar. Ajal o'yinlarining bu yerga ishtirokchisi bilan salomlashamiz. Men o'z xohishim bilan ajal o'yinlarida qatnashmoqchiman. Men bilan yur. Xavotir olma, hammasi yaxshi bo'ladi. Men yutaman, va'da beraman. Xo'sh, nima ham derdik? Menimcha bizda o'z xohishi bilan qatnashuvchi bor. Omad har doim sizning tarafingizda bo'lsin, do'stginam. Ajal o'yinlari. Janob, hammasi jo'natilishga tayyor. Yaxshi, ularni jo'nataman. Bu yerga ajal o'yinlariga xush kelibsizlar, qadrdonlarim. Iltimos, platformadan teskari sanoq boshlanmaguncha tusha ko'rmang. Yaxshi, men diqqatimni bir joyga qaratishim kerak. Nima qilsam yuta olaman? Qayerdan sherik topaman? To'xta, ana unda yana bitta shichel. Balki u bilan birlasharmiz, a? Qo'y, Jamol, bu yoqqa kel. To'xta, sen hali platformadan tusha olmaysan. Nega yig'layapsan? Yo'q. To'xta, u bilan hammasi yaxshi. Yo'q, endi kim bilan bir jamoa bo'laman? To'xta, nimalar bo'lyapti? Bu nima, teskari sanoqmi? Yaxshi, boshlaymiz. Men nima qilay? O'rmonga borsammikan yoki markazgami? Markazga borib qurol ola qolaman. Hamma sandiqlarni ochib bo'lmaslaridan tezroq qani ketdik. Nima, bitta olma? Yo, xudoyim, qochdik. Yaxshi, men o'zimga o'lcha topishga urinib ko'raman. Yordam beringlar. Yo'q, bunday qilmanglar. Yo'q. Kelanavi yigitni o'ldiramiz. Yo'q, meni tinch qo'yinglar. Qani ketdik, bu sandiqmi? To'xta, axir bu tuzoqligi ko'rinib turibdi-ku. Men nima ahmoqqa o'xshaymanmi? Qo'y, to'xta, bunday qilma. U baribir yuta olmasdi. Mana u. Jenursan, orqamdan kuzatishni bas qiling. Qo'y, yaqinlashma, senga ziyon yetkazmoqchi emasman. Men do'stman, birodar. Unda kelib bir jamoa bo'lamiz. Roziman. Lekin biz qochishimiz kerak, chunki orqamizdan jamoa qulayapti. Qani ketdik. Men buni uddaladim. Kelindan u yigitni o'ldiramiz. Ustimdan kulyapsizmi? Yana bitta jamoa. Birodar, iltimos, menga yordam ber. Meni orqamdan kuzatishyapti. Xavotir olma, men super qahramonman. Katta rahmat, Peter, sen eng yaxshisisan. Nima? Men asl ismimni qayerdan bilasan? Taxmin qilib ko'rdim, lekin nima bo'lganda ham qochishimiz kerak. Yaxshi, unda mahkamroq ushla. Men bizni bu yerdan uzoqlarga olib keta olaman. Bilasanmi, men bolalikdan haliga kelyapsiz, sen orqangdan o'zim yetib boraman. Omon bor, qachondir ko'rishamiz. Nega men hali ham bitta ham sandiq topa olmadim? To'xta, Jenurson, birodar, senga nima bo'ldi? Menga qara, birodar, senga yordam berardim, lekin orqamdan quvishyapti. Bunga vaqtim yo'q, meni kechir. Hammayli yordam beraman. Menimcha u bu yerda. Qani ketdik. Jenurson, yashirinishim kerak. Men uni qadam tovushlarini eshitdim. Jenurson, tiqilib qolibdilar-ku. Bu yomon. U bilan nima qilamiz? Nima bo'lganda ham u bizning raqibimiz, uni o'ldiramiz. Ana unga qara. Jenurson, qani ketdik. Kel, birinchi anavi yigitni o'ldiramiz, keyin cho'sqavoga navbat. Sal qolsa meni o'ldirishardi. Bu imkoniyatdan qochish uchun foydalarim qolish kerak. Lekin agar men ketsam, cho'chqani o'ldirishadi. Yaxshi, birodar, seni qutqaraman. Yaxshi, endi qocha qol, yashirinadigan joy top, yana tuzoqqa tushib yurma. Sandiq, va nihoyat buni qancha kutdim. Umid qilamanki, ichida qurol bor. Ustimdan kulyapsizlarmi? Nima uchun bunchalik omadim kelmayapti? Menga qara, men hech kimga zarar yetkazgim yo'q, lekin g'alaba qozonishim shart. To'g'ri, kelib biroz gaplashib olamiz. Jenurson. Xudoga shukr, u o'zidan zirh va qurolini qoldirib ketdi. Asta-sekin omadim kelyapti. Yaxshi, bu usul har doim ish bergan. Men hamma ketishini kutaman va markazdagi hamma narsani o'zimga olaman. Qani bo'l, axir nimadir qolgan bo'lish kerak. Qani ketdik, yaxshigina o'lcham. Mayli, shular yetsa kerak. Jenurson, va 4 odam bilan bir jamoa bo'lib markazni egallashga qaror qildik. 5 odam bilan bir jamoa bo'lsak-chi, nima deysizlar? Bizga 4 ta ham yetadi. To'xta, nima? Yo'q, to'xta, Jenurson, yo'q. Qani ketdik, yana bitta sandiq. Iltimos, ichida qandaydir foydali narsa bo'lsin. Yomonmas, bo'laveradi. To'xta, qanday qilib temirli zirhni to'liq yig'a olding? Axir bu adolatdan emas. Yaxshi, agar sakray olsam, biroz vaqt yutgan bo'laman. Bo'la qol. Mana endi aylanib o'tasan. What the fuck? Nima ustimdan kulyapsizlarmi? Qanday axir? Endi qayerga yashirinsam ekan? Keling, yaxshiroq joy topamiz. Iltimos, menga e'tibor qaratma. To'xta, bu ish beryapti. U meni ko'rmayapti. Men uni o'ldiraman, mana. To'xta. Uni joni ketmayapti. Uni o'ldira olmayman. Qani ketdik. Kamera, hoy, meni eshiting. O'yin boshqaruvchisi, siz bir nima qilishingiz shart. U qandaydir chitlarni ishlatayotgani aniq. Iltimos, uni o'yindan chetlating.
Birodar, ustimdan kulyapsizmi? O, Jonathan boshi berk ko'cha, boshqa tarafdan boraman. O, Jonathan, diring, menga qara. Nima uchun biz bir jamoa bo'lib hammani o'ldira olmaymiz? Bu Jechel. O, yo'q, xudoyim katta rahmat, siz meni qutqardingiz. O, Jechel, aynan men qidirayotgan narsa. Endi menga ishlaysan. Menga qara, men yaxshisi keta qolaman, kechir. Yo'q, unday bo'lsa kim soliqlarni to'laydi? O, bilasanmi, bir narsani esladim. Boya Trim meni orqamdan qo'yayotganida bir xazina topgandim, lekin ichidagi narsalarni olishga ulgurmagandim. Seni o'sha yerga olib boraman. Unday bo'lsa qani ketdik? Mana u shu yerda. Men tayyorman, umid qilamanki xazinaning ichida zo'r narsalar bor. Janorsan, meni kechir, buni qilishga majbur edim. Yaxshi, endi men ovqat topishim kerak, kuchim ham oz qoldi. Janorsan qonog'i tushyapti. O, baliqchi. Ha, bu eng yaxshi ovqat emas, u lekin bo'laveradi. To'xta, bu gulxanmi? Umid qilamanki bu yaxshilikka. Hozir jajgalka yasayman va mana, ha, udaladim. Umid qilamanki baliqchani qovurib yesam qornim to'yadi. Menimcha yana bitta o'yinchini topdik, ketdik o'ldiramiz. Qani bo'l, tezroq. Qani ketdik. O, Jonathan, bu yomon, bu rostdan ham yomon. Men qochishni davom etishim kerak, meni o'ldirishlariga yo'l qo'ymayman. Yo'q, kuchim kamayapti. Men uni ko'ryapman. Ana u yugurishni to'xtatdi. Endi nima qilaman? O, to'xta, nima cho'chqacha, iltimos menga yordam ber, meni ulardan nariroqqa bor. Xo'jayin, qorong'i tushyapti, balki ularga yetib olarmiz. Ularni ertaga o'ldiramiz, bugun esa tunay qolamiz. Yaxshi cho'chqajon, kelana qishloqqa boramiz, balki qandaydir yeydigan narsa toparmiz. Yaxshi, kel ikkiga bo'linib shaharni o'rganamiz va agar biror nima topsang meni chaqir. Qani bo'la qol, hech bo'lmasa bir burda non. To'xta, bo'lmaydi. Menimcha kompyuterim qotyapti. Qallanati. To'xta, nima? U yerda nima qilyapsan? Qani pastga tush. Men tushunmayapman, nima uchun hozirgacha menga hujum qilmading? Chunki men daydi savdogarman, men urushni bilmayman. Shuning uchun butun kunim davomida meni do'pposlashdi. Balki bir jamoa bo'larmiz. Bir jamoa bo'lish bizga yordam bermaydi. Axir biz 2 kishi bo'lsak, ularni qanday qilib yengamiz? Yo'q, biz 3 tamiz. Biz bilan cho'chqacha ham bor. Yo'q, xudoyim, ustimdan kulyapsizlarmi? Xo'sh, birlashib ularni o'ldirsak nima deysan? Nimaga yo'q? Yaxshi, ikkinchi kun qanday o'tyapti? Qolgan o'yinchilarning ko'pchiligi bir jamoa bo'lib olishdi. Markazimizda mana bu ajoyib jamoa, eng kuchli moblar ham bir jamoa bo'lib olishdi. Mana bu uchalasi esa qishloqda yashinib yotishibdi va mana bu ikkalasi. Bu ikkalasi qobiqda nima qilishyapti? Janob, biz ularni qochib ketmoqchi deb o'ylayapmiz. Yo'q, bunday bo'lmaydi. Chaqmoq zarbasini yuboring. Yaxshi, Sivat, nima o'ylab topganimga bir qara. Men endi sharni olib qobiqdan tashqariga otaman va shunday qilib qocha olaman. Jonathan, la'nati! Xo'sh yigitlar, meni eshiting. Agar bunday berkinib o'tiradigan bo'lsak, biz ajal o'yinlarda yutolmaymiz. Shuning uchun bugun hujumga otlanamiz. Xo'sh, ajoyib. Yaxshi. Siz ikkalangiz yalmog'iz va qaroqchini chalg'itasiz. Men esa skelet va zombi bilan shug'ullanaman. Yaxshi yigitlar, qani olg'a, ularni chalg'iting. Yalmog'iz va qaroqchi, men sizni onangizni ana u yerda ko'rdim. Qani bu yerga kel, qayerda ko'rding onamni? Hozir ko'rsatib qo'yaman senga. Yaxshi, meni navbatim. Hey, yo, zombi va skelet, sizlarning onangiz shunchalik semizki, ular uxlashi uchun 3 ta kravat kerak. Onam haqida nima deding? Yaxshi, o'ylaymanki bu yetarlicha uzoq. Mayli, kelinglar shu yerda tugatamiz. Sen nima? Biz seni o'ldirishimizga qo'yib berasanmi? Yo'q. Siz yigitlar meni o'ldira olmaysiz. Atrofga bir nazar solib ko'ring. Hech narsani payqamayapsizmi? Hamma yo'q tala. Xuddi shunday, bu yerda hech qanday soya yo'q. Qani ketdik, hammasi sariyog' kesgandek silliq bo'ldi. Endi men cho'chqacha va savdogarni topishim kerak. Qani ketdik yigitlar, men hammasini uddaladim, sizlarda-chi? Bizda ham hammasi zo'r bo'ldi. Ularni tezda yo'qotdik. Menimcha bizda hali ham o'rmondan qidirib yurishibdi. Bundan hech qanday ma'no yo'q. Ular allaqachon qochib ketishdi. Kel shunchaki ortga qaytamiz. Mayli, qani ketdik. Janorsal boshqa yerdan boramiz. Yo'q, ular bizni o'rab olishibdi. Kimni topganimizga bir qara. Balki kelishib olarmiz. To'xta. Biz sizning jamoangizga qo'shilmoqchiman. Yigitlar, men rostdan ham agar birgalikda ishlasak, yutishimiz mumkin deb o'ylayapman. To'xta, bu nima? Shu joyga drop tushar ekanmi? Yigitlar, agar bu dropning ichida yaxshi narsalar bo'lsa, bu bizga yaxshigina ustunlik beradi. Yaxshi yigitlar, menimcha biz birinchi bo'lib keldik. Drop hali tushmabdi ham. Yaxshi, rejamiz bunday. Men pastga tushaman va drop tushishini kutib turaman va u tushgan zahoti ichidagi narsalarni olib u yerdan qochaman. Yo'q, bizda kichkina muammo. Menimcha bu Mr. Beast. Xavotir olishga hojat yo'q yigitlar. Biz 3 kishimiz unga bir bo'lib tashlanamiz va uni o'ldirib, u yerdagi narsalarni olib suramiz. Yaxshi yigitlar, reja bo'q bo'ldi. Hozir Mr. Beastni o'ldirishadi. Yo'q, ularni sotib olyapti. Ular endi 5 kishilik jamoa, ularni yengib bo'lmaydi. Nima? Yo'q, uni hozirgina o'ldirishdi. Yaxshi, bizga reja kerak va menimcha menda bittasi bor. Cho'chqavoy, cho'poningni yech.
Yaxshi yigitlar, men drobning ichidagi narsalarni olgunimcha meni himoya qilib turinglar. Ha, hozir ko'raylikchi. Temirlar, qilich, ovqat. Hoy, qayerga ketyapti? Hoy, ichidagi narsalar qayerga ketdi? Ular yo'qolib qoldi. To'xtanglar. Zo'rsan ko'chishqavoy. Qani, dropning ichida nima bor ekan? Temir, olmosli qilich. Birodar, barakalla, bunga ishona olmayman. Biz endi yutishimiz mumkin. Yigitlar, ular biz tarafga kelishyapti. Endi nima qilaman? Bu juda yomon. Yigitlar, menda bir g'oya bor. Qo'y, hammangiz bu yoqqa. Sen nima ishimizni yengillatmoqchimisan? Senga katta rahmat. Yaxshi-yu, lekin bir muammo bor. Sen meni o'ldira olmaysan. Janob, chekiramiz, ay. Hammasi ajoyib bo'ldi. Yaxshi, men do'stlarimni topishim kerak. Bloklar quramiz. Ular menga hujum qilishni to'xtatishdi. Men ana uning orqasidan boraman. Men uni ko'ryapman. Yigitlar, qayerdasiz? Mana qayerda ekansiz. Sizlar g'orda yashirinayotganmidingiz? Bu yaxshi g'oya. Yaxshi, men o'zim uchun yaxshi vaqt ishlab topdim, lekin baribir shoshilishimiz kerak. Menimcha ular allaqachon temir bo'lib. Jinosan la'nati. Jinosan yigitlar, nima qilamiz? Menga qarang yigitlar, buni ataylab qilmayapman, lekin men bu yerga yetish uchun kelganman. Men hammangizni o'ldiraman. Ammo bundan oldin bu narsani sinab ko'rmoqchiman. Yaxshi, xo'sh, kim birinchi o'lmoqchi? Yigitlar, men sizlarni yaxshi ko'raman. Yo'q, nima qilyapsan? Men ham u bunday qilganiga ishona olmayapman, lekin biz ketishimiz kerak. Biz bu imkoniyatni qo'ldan boy bera olmaymiz. Ularning orqasidan. Qani ketdik, biz qochishimiz kerak. Jinursin, biz chegaradamiz. Kelani u yoqqa boramiz. Biz tezroq yashirinadigan joy topishimiz kerak. Jinursin, ular bu yerga kelishyapti. Jang qilishimizga to'g'ri keladi. Biz bu jangda yutolmasligimiz aniq. Shuning uchun mana bu damlamani oldi. Bu yerdan kel. Lekin senchi, mayli, senga rahmat. Men buni hech qachon unutmayman. Senga va'da beraman. Men ajal o'yinlarda g'alaba qozonaman. O'zingcha do'stingga yordam bergan bo'lding-a, lekin bu ko'rinmaslik tugaganidan keyin biz uni ham o'ldiramiz. So'nggi so'zlaring. O'sha chechel ajal o'yinlarda g'alaba qozonadi, sizlar esa po'qni yutasanlar. Yaxshi, qani ketdik. Biz endi ana o'zichelni o'ldirishimiz kerak. Oxirgi ikkita jang qoldi deganlar edik. Bilasanmi, menga bitta ahmoq chechelni o'ldirish uchun seni yordaming kerak emas. To'xta, keyin nima qilyapsan? Nima qilyapman? Men g'alaba qozonyapman. Xo'sh, ko'rinmasligim ham o'z oxiriga yetdi. Men qandaydir reja o'ylab topishim kerak. Qanday qilib ular ikkalasini ham o'ldiraman. O'jinursan, men buni boyagi yigitmikan deb o'ylagandim. Yo'q, qandaysan birodar? Men senga suyak. Shoshmachi, men bu yerga ikkalangizni o'ldirish uchun keldim. Endi ikkalamiz yo'q. Qo'lingdagi qilich yaxshi yo'li keseda baribir temir zirhlar yo'q. Menga seni yengish uchun qilich va zirhni keragi yo'q. Nahotki. Unday bo'lsa bo'la qol, men ur. Shunday qilaman ham. Yarim yurakcha jonim ketdi. Va endi ularni jahli chiqdi. To'xta, nima haqida gapiryapsan? Janob, uni qoshiga yo'l qo'ymang, o'ldiring uni. Tabriklayman, siz ajal o'yinlarda g'alaba qozondingiz. Biz hattoki sizni tabriklash uchun o'g'lingizni ham olib keldik. Oyo xudoyim, bolajonim, ko'rdingmi? Senga va'da bergandim-ku, ajal o'yinlarda yutaman deb. Siz shunchalik mashhur bo'lib ketdingizki, biz sizni keyingi ajal o'yinlariga ham taklif qilishga qaror qildik. Nima? Kanalga obuna bo'lishni unutmang, yo'qsa kichkintoy Jichel o'ladi.